dilde g'urur, quvonchimiz ziyoda. Yurtni kezing, xoh ulov, xoh piyoda. Yurtga chiroy bag'ishlaydi go'zal bog'lar, dillar xushnud, obod bugun qadamjolar. Qoraqalpoq og'am, mehmon bo'ling Buxoroga. Shukr qilib har insoni, bu kunlardan nolishmaydi. Sharif shahrim go'zallikda, hech bir yurtdan qolishmaydi. Kundan kuniga ortmoqdadir yurt chiroyi. Mehmon kutar hatto jajji kichkintoyi. Go'zal poytaxt Toshkent ahli, mehmon bo'ling Buxoroga. So'zlashganda bilsang bo'lar Buxoroning shevasini. Bozoridan topsang bo'lar ming turfa xil mevasini. Yeganmisiz amirlon fatriyu holvasini, qurbin qo'rg'on anor anjir olmasini. Sirdaryo, Qashqadaryo, Surxon eli, mehmon bo'ling Buxoroga. E'tiqodli hamda tanti odamlari, elga mashhur sho'rdanagi bodomlari, tilni yorar qovuni yuzumlari, ming yillarki o'zgarmagan udumlari. Jizzaxlik, samarqandlik qadrdonlar, mehmon bo'ling Buxoroga. Lol qolasiz hunarmandu naqqoshiga. Borganmisiz Buxoroni nahor oshiga. Keli, ko'rib, ming shukurlar deganingga nima yetsin. G'ishdivon sux kabobim yeganingga nima yetsin. Navoiylik qo'shnilarim, mehmon bo'ling Buxoroga. Qancha savdo karvonlari kelib qilgan tijoratin, axir kim ham xohlamaydi yetti pirning ziyoratin. Xiyobonu bog'larida bahra olib yurging kelar, bir bor ko'rsang Buxoroni yana yuz bor ko'rging kelar. Andijon, Namangan, farg'onalik do'st yorlar, mehmon bo'ling Buxoroga. Doiraga keksay yosh birday jo'shib o'ynashadi. Qayga bormang, shashmaqomu mavrigidan kuylashadi. Men aytmagan elga ma'lum ko'p tur uning ovozasi. Mehmon uchun ochiq doim Buxoroning darvozasi. Xorazmlik qog'am, inim, mehmon bo'ling Buxoroga. Yer yuzida qancha millat elat borki, kelmoq istar Buxoroga. Keling, ko'ring, mehmon bo'ling Buxoroga.